Assalomu alaykum hammaga, yana bir bor va cho'zmasdan sirrazi like so'rayman, sirrazi podpiska so'rayman. Bu obязательно kommentariyada bir on nima yozib qo'ying, o'zingizni fikringizni, xohlagan narsangizni, faqat so'kishdan tashqari albatta. Va Elmurod Haqnazarovni Guinness rap 2 bir daftarskisi bor ekan, ikkinchisi ham bor, lekin ruxsat berib qo'yishibdi, kitobi YouTube'ga ishlatishga. O'shaning uchun Guinness Rap'ni ikkinchisini ko'ramiz va eng avvalo bir oy oldin chiqqan ekan. Xo'sh, 199 ming, ya'ni pastki 200 ming prosmotri bor va hozir o'qiymiz. Qo'shiq haqida Elmurod Haqnazarov, qo'shiq muallifi Minor, sher muallifi ham Minor ekan. Klip operatori Elnur Rizkuylov, Chiroqchi Bahodir Oripov, Orifjonov ekan, bila o'qishdi qara. Klip Ipxon 14 Pro Max'da siyomga qilindi, montaj ham Ipxon da VN programmada qilindi. Gap yo, faqat короче общий telefonda bo'lgan, ну, qo'shiqdan tashqari bu Minorda trek ekan. Ijrochi Elmurod Haqnazarov. Ushbu qo'shiq va klip YouTube'dagi obunachilarimiz uchun tayyorlandi. Hammasi kayfiyatni ko'tarish uchun xolos. Ya'ni kayfiyat uchun. Elmurod Haqnazarov Instagrami va bizdan kaksikda bitta like va kommentga o'tib turib yengil kaksikda bizdan tilanadigan omad va astavi qoldirdik va boshladik. Guinness Rap 2. Tanıq olarken, no barbara qaysidir miqdor deyicha bor telefonning, lekin konkret olarken. Boshlanadi barda yana patbit yana patbit so'zlab borarman satrim yana patbit yana patbit qo'yapti bo'ladi tartib yana patbit kimi yana patbit ezadi dardlar yana patbit yana patbit boshlanadi orqadagi fon zo'r chiqibdi, lekin menga vobshe yo'qdi, juda zo'r klip qaysidir qaysidir davlatda olingan ekan, vobshe fonga gap yo'q, lekin men maza qildim. İyi nimani ham konkret oldi. Achkida nimadir ko'rinyapti-da. Soyabon bilan yana telefon turibdi adashmasam. Zo'r lekin. Mayda-mayda qadam bilan boramiz selga bardam bo'lib, yo'llarni barzarda olib, yo'l qarida osmonga olib, taqdirni xilasin tan olib, yo'q charchaganda bir dam olib, yolg'onchi do'stdan bardam bo'lib, o'zimdan o'zim dalda olib, balyar kechadi ular hayot kimlar malyar kimlar mayor dangasa turishdan foyda yo'q harakat sarochiladi yo'l o'tmish asli sog'inch tortadi yangi yilning asosi qordadir yangi yilning mazasi bordadir qo'shiqchi asli qatordadir to'g'ri to'g'ri qo'shiqchining aslisi qatorda da chunki so'z eng asosiysi so'zlarda da minus ham yaxshi nima beradi taassurot uyg'otadi asosan so'zlarda oldin ko'proq so'zga e'tibor berilardi. Endi hozir hamma bas bas bang bang, no asosan so'z. U nima deyapti, nima demoqchi va nimani yetkazmoqchi. Toppa to'g'ri. Man respekt. Bor ekan lekin real nima anu Elmurodni hozir aytaman. Anu trekini eshitdim-da, Elmurod Haqnazarovda lekin Minor bilan bola, lekin ularni eshitganman. Erik Haydar Erik degan trekini yomon aytdi o'shani. Avtorskisi bormi yo'q bilmayman, lekin
Bari to'ladi badal, bari qiladigan qilmishiga to'ladi badal. Bildi qichitadi pichinglar kimga duradi, bularni boshini taqdir momalarga qadar. Umr o'tib ketar boricha irodani sinab, bir xil tomchilar sug'ish ham bir kusini. Man dema xudo shuncha kesinar, sani payt kelib kimlarga qiladi zina. To'g'ri to'g'ri, sani payt kelib kimlargadir qiladi zina. Bu so'zni qaysidir dishda eshitganman-da, nima o'xshash so'z ekan. Sen yani men uchundir bo'lasan. A, men orada o zina deysida eshitganman. Lekin zina shu men uchun bo'lasan, zina yo'q, lekin shu miyaga kelib qoldi hozir. Zor. Wow. Vaziyatga qaraganman, xulosaga qaraganman, bari bilan bari o'zi bilan naqadar ekan o'tib ketib panagaman, hayotimiz sanagaman, xatolar qisar ekan yo'qotadi barakani. Bilaman, bari hayot qiyinchilikni beradi, evaziga tushunchar relsiga sob beradi, bal qiyinchilik o'siradi, darajani momonadan iborat bu hayotda barajam. Boshqatdan evaziga tushunchar relsiga sob beradi, bal qisar ekan yo'qotadi qaraganman bari bilan bari. Ya'ni zada darslar sharafat bit yana fatbi boshlanadi bardak. Vaziyatga qaraganman, xulosaga qaraganman, bari bilan bari o'zi bilan naqadar ekan o'tib ketib panagaman, hayotimiz sanagaman, xatolar qisar ekan yo'qotadi barakani. Bilaman, bari hayot qiyinchilikni beradi, evaziga tushunchar relsiga sob beradi, bal qiyinchilik o'siradi, darajani momonadan iborat bu hayotda barjam. Masalan, asli asrlarda yo'qoladi, bari voqeani yoni qo'shiladi, to'kiladi, tugiladi, bukiladi, ukiladi, bukiladi, qaraganda malaka ekan yuzlari. Kelajak payt kelib o'qilari davotimi, kelajakka bordik, adovatim qomadimi, bora bora olda mani yo'qotadi, omadimi, baxt yo'qligi mani tomirimga tomadimi, ey to'kiladi kunlarni g'animati negadir hayot. Tugular ise qamadi mani, man bilaman, man kimga berdim atamani, hattoki birov daromadini sanamadi, tugamadi hali mani sayohatim, tugamadi, tugaman muammoni yulduzini bukaman, mukammal yaqinlanaman, aka ukaman bari ibadari bilan totadi uyquga mani, olaman o'zimni yo'nalishimda qolaman, bilaman nima qilganimga nima olaman, borgan sari iste'dodi ta'siriga to'laman, dushmanim eng yomon ko'rgan odam bo'laman, ko'raman barini kunlikligini ko'raman, o'sha qatori joyga boraman, tuyg'ulishini so'raman, bilaman bari, lekin yuragim bor, texnikaga gap yo'qligim, boshqatda menga yoqdi oma realni. Vaziyatga qaraganman, xulosaga qaraganman, bari bilan bari o'zi bilan naqadar ekan o'tib ketib panagaman, hayotimiz sanagaman, xatolar qisar ekan yo'qotadi barakani. Bilaman, bari hayot qiyinchilikni beradi, evaziga tushunchar relsiga sob beradi, bal qiyinchilik o'siradi, darajani momonadan iborat bu hayotda barjam. Masalan, asli asrlarda yo'qoladi, bari voqeani yoni qo'shiladi, to'kiladi, tugiladi, bukiladi, ukiladi, bukiladi, qaraganda malakaga og'ir ekan yuklari. Kelajak payt kelib o'qilari davotimi, kelajakka bordik, adovatim qomadimi, bora bora olda mani yo'qotadi, omadimi, baxt yo'qligi mani tomirimga tomadimi, ey to'kiladi kunlarni g'animati negadir hayot tuyg'ulari ise qamadi mani, man bilaman, man kimga berdim atamani, hattoki birov daromadini sanamadi, tugamadi hali mani sayohatim, tugamadi, tugaman muammoni yulduzini bukaman, mukammal yaqinlarim bilan aka ukaman bari g'ibatlari bilan totadi uyquga mani, qolaman o'zimni, bilaman nima qilganimga nima olaman, borgan sari iste'dodi ta'siriga to'laman, dushmanim eng yomon ko'rgan odam. Ovozni eshityapsizlarmi alaka? Ha, endi bilaman, ovozim kelmaydi, mana shu orqasidagi fonni qaranglar, bular tushunar yoqyapti. Bila texnikaga gap yo'qligim bor ekan, Elmurod Haqmazarov realni bor ekan, lekin texnika. Bilaman nima qilganimga nima olaman, borgan sari iste'dodi ta'siriga to'laman, dushmanim eng yomon ko'rgan odam bo'laman, ko'raman barini kunlikligini ko'raman, boraman o'sha qatori joyga boraman, tuyg'u ketsa nima qilishini so'raman, bilaman bari, lekin yuragim bormad. Zor. Gap yo'qligim. Gap yo'q. Respekt. Menga yoqdi. Sizlar bilmadim. Yoqsa hozir, yoqmasa hozir albatta. Yoqsa like, podpiska, obuna bo'lishni unutmaymiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.